Odam bolasining har kunida 3 ta imtihoni bo'ladi. Birinchisi umr. Har tongda insonning umri qisqaradi. Eng ajablanarlisi shundaki, inson pulidan ayrilsa darrov hisob-kitob qiladi, ammo ketayotgan umrini hisobga olmaydi. Vaholanki yo'qotilgan mol qaytishi mumkin, ammo ketgan umr hech qachon qaytmaydi. Ikkinchi imtihon rizq. Har kuni Alloh ato etgan rizq yeyiladi. Agar harom bo'lsa azob, halol bo'lsa hisob-kitob kutadi. Ammo bu ne'matlarning qay holatda so'ralishini o'ylamay yeb yotaveradi. Aslida esa faqat haloldan yeyish najot garovidir. Uchinchi imtihon safar. Har kuni inson bu dunyodan bir kunlik uzoqlashadi. Oxiratga esa bir kunlik yaqinlashadi. Ketayotgan dunyoga hasrat qiladi, yaqinlashayotgan abadiy hayotga esa tayyorgarlik ko'rmaydi. Vaholanki umr tugaydi. Oxirati esa rohatmi, azobmi, unga hozirdan bog'liq. Inson har kuni umridan ayriladi, rizq yeydi va oxiratga yaqinlashadi. Ammo bu haqiqatlarga loqayd qaraydi. Asl baxt umrni behuda emas, halol rizq bilan oxiratni unutmasdan yashashdadir.